Kasallikni erta aniqlab, uni bartaraf etish va bu jarayonda fuqarolarimizning doimiy tarzda sog'lom turmush tarziga rioya qilishlari kerakligini tushuntirib borish maqsadida joylarda 4-chi sektor tashabbusi bilan mahalla fuqarolari yig'inlarida va chekka hududlarda tibbiy ko'riklar tashkil etilmoqda. Navbatdagi tibbiy ko'riklar Buxoro shahridagi 4-chi sektor tashabbusi bilan sektor shtabida tashkil etildi. Bunda malakali endokrinolog, nevropatolog, stomatolog, reumatolog va boshqa tibbiyot mutaxassislari fuqarolarni birma-bir tibbiy ko'riklardan o'tkazishdi. Buxoro shahar tibbiyot birlashmasiga qarashli 4-chi son oilaviy poliklinika bosh vrachi Yodgor Rustam Ramazanovich tomonidan 33-chi mahalla, ya'ni 4-chi sektorda chuqurlashtirilgan tibbiy ko'rik hamda nikoh yoshlarini nikoh oldi tibbiy ko'riklarini o'tkazish bugun ta'minlandi. Bu yerda hamma mutaxassislarimiz mavjud. Ko'rganingizdek, lor, xirurg, okulist vrachimiz, nevropatolog vrachimiz, endokrinolog, shu bilan bir qatorda EKG apparati, UZI apparatlari, hamma laboratoriya tahlillarini biz taqdim etganmiz. Tibbiy ko'rikka tashrif buyurganlar shu yerning o'zida UZD va EKG hamda sayyor mammografiya uskunalari orqali chuqurlashtirilgan tekshiruvlardan o'tkazildi. Tibbiy ko'rikka tashrif buyurganlar bu kabi sayyor tibbiy ko'riklardan mamnun ekanliklarini bildirishdi.